ZO'R TV telekanali taqdim etadi. Ulg'ramizmi-kin? Foydasi yo'qligini o'zingiz ham yaxshi bilasiz-ku. Hali hayotingiz hammasi oldinda. Shunda ham dardim o'zimga yetarli. Lekin sizday aqlli odamni farzandimi? O'chir ovozingni. Dushanbadan Jumagacha 18:00. Sizni boshqa bu yerda ko'rmaydi deb aytganmidim? Sizga o'xshagan martlar juda ham ko'payib ketgan. Bo'ldi qil dedim. Sen bunaqa jirkanch ishlarni qilib o'rganib ketgansan.